Assalomu alaykum, aziz muxlislarim. Bugungi she'rim otalarga bag'ishlanadi. Qo'rg'on otam. Jigarlarim orasida rishtalarim, ota onam. So'nggi rishtam uzildi-ya, essizgina otaginam. Og'ir darddan vujud yonar, tutuni yo'q. Ajal muncha otar ekan bexato o'q. 15 farzand boshidagi qo'rg'on otam, yaxshi yomon kunlarida qalqon otam. Izlab izlab izingizni topolmayman, topib bo'lmas manzil chopib yetolmayman. Urushlarning olovidan omon qaytgan, otga minib dala dashtda qo'shiq aytgan, qarshi cho'lda bog' paxtazor bunyod etgan, oh quyoshim 90 yoshda mangu botgan. Izlab izlab izingizni topolmayman, topib bo'lmas manzil chopib yetolmayman. 15 farzand oh bitta jon bo'lolmadik, otajonim dardingizni ololmadik. Nahot yolg'onmas bugungi qora motam, qaro yerga teng bo'ldimi polvon otam. Izlab izlab izingizni topolmayman, topib bo'lmas manzil chopib yetolmayman. Oyu kunlar o'tib borar sabr tilab, oqi ko'k ham to'kildi-ku sabr tilab. Uyimizga borsam sizni izlab istab, jigarlarim o'rningizni bosolmaydi. Oh bittasi otasizdek bo'lolmaydi. Izlab izlab izingizni topolmayman, topib bo'lmas manzil chopib yetolmayman. Sabr toqat qo'lim tutar bir senmi deb, do'st yoronlar bardosh tilar bir senmi deb. O'z o'zimga taskin berdim bir menmi deb, jannatlardan joy tilayman jannat otam, mening uchun har kimdan qimmat otam. Ortingizda qolgan yonar bir sham bo'lib, siz yetmagan manzilga nur chiroq bo'lay. Siz yetmagan, siz aytganday, toki umrimning boricha dunyo yuzin yomonliklardan artay. Rahmat.